keling quyida bir o'yinni ko'rib chiqamiz if bobning xonaga kirishi uchun yo'riqnoma beradi bob u yerda faqat bir nechta qulf, bo'sh quti va bir dona qartalar to'plamini hisobga olmaganda xona bo'sh ekanligini ko'radi if bobga qartalardan birini tanlashni va uni topolmaydigan qilib yashirishni aytadi qoidalar oddiy bob xonadan hech narsa olib chiqa olmaydi barcha qartalar va kalitlar xonada qoladi va u qutiga faqat bir dona qarta qo'yishi mumkin if bu qulflarni hech qachon ko'rmaganligini aytadi agar if qartani aniqlay olmasa bob o'yinda g'olib bo'ladi shunday qilib bobning eng yaxshi strategiyasi nima edi bob bir dona olti g'isht qartani tanladi va qutining ichiga tashladi oldin u har xil turdagi qulflarni ko'rib chiqdi balki i ichiga karta bilan kalitni ham qo'yar lekin if qulflarni buzib ocha oladi shuning uchun u kodli qulfni tanlaydi qulfning kodi orqa qismida joylashgan shunday ekan u shu qulfdan foydalansa bu eng yaxshi tanlov bo'lsa kerak shunday emasmi to'satdan u bir muammo borligini anglaydi stolda qolgan qartalar u tanlagan qarta haqida ma'lumot beradi chunki endi u tanlagan qartalar qartalar to'plamida yetishmayotgandi qulflar bu bir tuzoq vazifasini bajaradi u o'z qartasini qartalar to'plamidan ajratib olmasligi kerak edi u tanlagan qartasini qartalar to'plamiga qaytarib qo'yadi lekin uni qayerga qo'yganligini eslay olmaydi qartalarni tasodifiy holatga keltirish uchun u qartalar to'plamini aralashtiradi aralashtirish eng yaxshi qulflash usulidir chunki u o'z tanlovi haqida tabiiyki hech qanday ma'lumot qoldirmayapti endi uning qartasi teng ehtimol bilan to'plamdagi istalgan qarta bo'lishi mumkin shunday ekan u ishonch bilan qartalarni ochiq holda qoldirishi mumkin bob o'z tanlovi haqida hech qanday ma'lumot qoldirmadi bob o'yinda g'olib bo'ladi chunki iv bajara olishi mumkin bo'lgan eng yaxshi yo'l bu shunchaki taxmin qilishdir eng muhimi hatto biz ivga cheksiz hisoblash quvvatini bersak ham u taxmin qilishdan ko'ra yaxshiroq yo'lni topa olmaydi bu esa biz mutlaq xavfsizlik deb ataydigan tushunchani anglatadi 1945 yilning 1 sentyabrida 29 yoshli klod shennen shu g'oyaga bag'ishlangan maxfiy maqolani yozib chiqaradi shennen birinchi bo'lib bir martali tasodifiy kalitni qanday qilib va nima uchun mutlaqo maxfiy ekanligini matematik yo'l bilan isbotlaydi shennen shifrlash sxemalari to'g'risida quyidagicha fikr yuritadi tasavvur qiling elis bobga ta harf uzunlikdagi xabarni yozadi bu xabarlar sohasidan aniq bir sahifaning tanlanishiga ekvivalentdir ya'ni 20 ta harf uzunlikdagi xabar va bir sahifaning tanlanish imkoniyatlari teng xabarlar sohasi bu ehtimoli bar bar bo'lgan barcha 20 ta harfli xabarlarning to'liq to'plamidir 20 ta harf uzunlikdagi istalgan xabar ushbu sohadagi bir sahifa bo'lishi mumkin keyin esa elis 1 va 26 o'rtasida tasodifan topilgan 20 ta siljishdan iborat bo'lgan umumiy kalitni qo'llaydi kalitlar sohasi bu ehtimoli bo'lgan barcha natijalarning to'liq to'plamidir shuning uchun kalitning aniqlanishi shu to'plamdan sahifaning tasodifiy tanlanishiga ekvivalentdir applies... elis xabarni shifrlash uchun siljishni qo'llaganida u oxir oqibat shifrlangan matnga ega bo'lardi shifrlangan matn sohasi shifrlashning ehtimoli bo'lgan barcha natijalarini na, o'zida namoyon qiladi elis kalitni qo'llaganida u shu to'plamdagi unikal ya'ni yagona sahifa bilan mos keladi e'tibor bering xabar sohasining o'lchami kalit sohasining o'lchamiga teng kalit sohasi esa shifrlangan matn sohasining o'lchamiga teng bu esa biz mutlaq xavfsizlik deb ataydigan tushunchani anglatadi chunki agar kimdir faqat shifrlangan matn sahifasiga kira olsa ular aniqlashi mumkin bo'lgan yagona narsa har bir xabarning ehtimolli teng ekanligidir shu tariqa hech qanday hisoblash quvvati hech qanday tasodifiy tanlovni samarali qilishga yordam bera olmaydi endi sizda tabiiy savol tug'iladi agar vernam shifrdan foydalansam yuqoridagi uzundan uzun kalit so'zlarni oldindan berishimga to'g'ri keladimi ha albatta qo'shilaman bu biroz muammoli ish bu muammoni yechish uchun psevdo tasodif, ya'ni soxta tasodif tushunchasini ishlab chiqqan holda maxfiylik tushunchasini biroz yengillashtirishimiz kerak